Oramasın. Bu yoldan, bu yoldan. Davay, davay, davay. Kattu tort vart. Kotta sika. Uradı uca. Yo yo. Şey var, şey var. Davay, davay, davay. Eyvallah. Gel jigarim. Riba chiqib qolganmiz mana, chiroyli mana. Ertalab soat 5. Mana 2 vaqtda torta. Voy. Sekin-sekin uzilib ketmasa bo'ldi. Katta ekan. Katta ekan, bor. Vaqt yo'q ekan, xushyor bo'lasiz. Jiddi chiroyli ketyapti. Qale, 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 qale. Ay! Keldi. Qale, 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 qale. Yes! Ana. Ana. Ana ribalka. Ana ribalka. Qadir dolla, ana ribalka, ana. Dodasi. Ha bir. 4 kilo, 5 kilo turk. Ha, katta ekan. 5 kilo, 5. Ne, çıkadı. Normal. Tarozimiz bor. Tarozga tortamiz. Ana ribalka. Utrinni. Dobri utro. Ribalka bo'ldi bu yoqqa. Mana ertalab 5. Mazaqlik.